O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2018-yil 31-martdagi 256-sonli qaroriga muvofiq iste'molchilar gaz tarmoqlariga ulanish uchun davlat xizmatlari markaziga o'zi kelib murojaat etadi yoki yagona interaktiv davlat xizmatlari portalida davlat xizmatidan elektron tarzda foydalanish uchun ro'yxatdan o'tadi. O'zi kelib murojaat etganda davlat xizmatlari markazi xodimi iste'molchi nomidan, ammo yagona interaktiv davlat xizmatlari markazi orqali murojaat qilganda esa iste'molchi mustaqil ravishda qarorda nazarda tutilgan reglamentning 2-ilovasiga muvofiq davlat xizmatidan foydalanish uchun so'rovnomani mustaqil to'ldirishga to'g'ri keladi. Zarur hollarda so'rovnomada ulanish nazarda tutilayotgan gaz kommunikatsiyalari balansida saqlovchilarning roziligi mavjudligi haqida ma'lumotlar ko'rsatiladi. Bu bosqichda ham xuddi 32-sonli qaror nazarda tutilganidek, iste'molchilar yagona interaktiv davlat xizmatlarida portaldan foydalangan taqdirda ham, ijtimoiy himoya yagona reyestrida ro'yxatdan o'tgan taqdirda yoxud birinchi, ikkinchi guruh nogironligi bo'lgan taqdirda esa belgilangan yig'imni 50% miqdorda to'lov to'lanishi mumkin bo'ladi. Bunda chegirma qo'llaniladi. Ammo ariza beruvchi arizani xohlagan bosqichida ariza berishdan bosh tortishi mumkin bo'ladi. Bunda to'langan summa miqdori qaytarilmaydi.